Assalomu alaykum, Mehri Kulol obunachilari, aziz yurtdoshlar. Mana yana bitta ishlarimizdan biri Farg'ona viloyati Bag'a Kirgili mostga chiqib ketaverishi Lada saloni yoniga 6 ta tandir qurdik, azizlar. Mana chiroyli bo'lib tandirlarimiz qurildi. Inshaalloh, azizlar. Mana shu ikkitani ham qurib beruvdik. Yoniga yana 6 ta tandir qurdik, azizlar. Ko'mirlar yoqib berganmiz, chiroyli bo'lib yonyapti. Mana shu tomonda tandirlarimizni ham qurib beruvdik, ishlatishyapti. Nihoyatda bu chiroyli bo'lib chiqdi. Inshaalloh yonlariga ham yana quriladi. Mana tandirlarimiz. Azizlar, заказ beraverasizlar, tandirlar bor, xudo xohlasa. Har xil razmerdagi tandirlarni yasab berilaveradi. Endi, azizlar, bu ro'za Ramazon oylariga inshaalloh muborak ulug' kunlar kelyapti. Mana shu yerga somsasiga kelinglar, Qasr Qusur somsalari, Instagram kanallari ham bor ekan. Kelib bemalol tanovul qilaverasizlar. Halol, pokiza, nihoyatda bir chiroyli, azizlar. Shu tomonda tandirlarimizni qurib qo'ydik. Inshaalloh, mana, azizlar, bugun pishsa indinga ishlatishaveradi. Azizlar, Instagram kanallarimiz, YouTube kanallarimiz bor. Mehri Kulol desalar chiqadi. Bemalol заказ qilaverasizlar. Tandirlarimiz bor.